qadrdon kanalim a'zolari. Ozgina tanaffusdan so'ng sizlar bilan yana men Ro'zi Muhammad Murodov. Sizlar meni kanalimdasizlar. Kanalimda yangi bo'lsalaringiz obuna bo'lib, qo'ng'iroqcha tugmani yoqib qo'yishingizni unutmanglar do'stlar. Va ozgina shuncha mehnatlarga like bilan kommentariya qoldirib, qo'llab-quvvatlab qo'yasizlar degan umiddaman. Ozgina introdan so'ng emas va bugungi o'rganadigan raqsimizdan so'ng darsimiz. O'rganishdan oldin aytib o'tib ketaman. Darsligimiz 10 oyoqdan bo'ladi. Adashib ketmanglar, 10 oyoqdan bo'ladi. 10 oyoqni o'ng tomondan boshlaymiz. 1. Tashlaysizlar. Shunchaki tashlaganingizda chap oyoqlar ko'tariladi. Mana bunday. 1. Shunday. 1. 2. 3. 4. 5 6 7 8 shu. Endi orqa manchasi ko'rsataman. Bitta orqa manchasi ko'rsatgandan so'ng qolgan orasida mana shu 10 oldan boshlaymiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 shu ko'rinishda chiroyli qilib qaytarasizlar. Mana endi qo'limizni chiroyli qilib o'rgataman. Har doimgidek gardamiz tik tutgan holatda turishimiz shunday. O'ng tomondan boshlaymiz. Chap qo'llaringiz tepada mushuq holatda ochasizlar. 1 shunday ko'rinishda. 1 2 soni ham qo'llaringiz o'zgarmaydi mana. 1 2 shu 2 ko'rinishdan so'ng 3 deganda o'zgaradi. 3 va 4 yo'q. Shunchaki oson qo'limiz. Boshqasidan ko'rsatib o'tib ketaman. 1 2 3 4 so'ng 5 6 7 8 shu ko'rinishda o'rganadi. Orqa manchasi orqa tarafdan sizlarga ko'rsataman. Yaxshilab o'rganinglar. 1 2 3 4 5 6 7 8 mana shu ko'rinishda. Qo'limiz juda ham oddiy. Endi sizlar qo'l bilan oyoqni birlashtirib o'rganib olsangiz bo'lgani. Ana endi do'stlar sizlarga qo'l ko'rinishi bilan oyoq ko'rinishini birlashtirib, ikkisini raqs tushganda qanday ko'rinishda chiroyli qilib ko'rsatib beraman. Sizlar qo'lni aloqada, oyoqni aloqada 50 ta 50 tadan mashq qilsalaring chiroyli rezultatga erishasizlar. Bo'lmasam bitta ko'rinishni qilib qo'ysalaring, chiroyli rezultatga erisha olmaysizlar. Hozir qo'lda eslasalaring 1 2 3 4 deganimni oyoq bilan ko'rsatib o'tib ketaman. Yaxshilab kuzatib boringlar. Olasan, harakatni gardam tutib tutgan holatda 1 mana 2 oyog'imiz o'zgardi, qo'limiz o'zgarmadi. Tushundilaringmi? Ashuni nazarda tutgandim. 1 2 3 4 5 6 7 8 ozgina tezda tutib ketdim. Endi chiroyli qilib orqadan ko'rsatib beraman, orqa tarafdan. Sizlar o'rganinglar, orqa tarafdan sekin ko'rsatib berishga harakat qilaman. Qara bo'lsang-ku. 1 2 2 3 4 5 6 7 8 mana shu ko'rinishda. Endi sizlar qanday o'rganaman aka degan bo'lsalaring, mana bunday o'rganinglar-da. Yaxshilab hozir qaytaraveringlar. Keyin qaytarganlaringizdan so'ng ozgina tezlashtirishga harakat ko'ringlar. Mana bu. Mana shunday ko'rinishda o'rgansalaring ajoyib rezultatga erishasizlar degan umiddaman do'stlar.
sizlar bilan yana O'zi Muhammad Murodov. Keyingi darsliklarda ko'rishguncha xayr. Like butonga bosib qo'llab-quvvatlash. Like butonga bosib qo'llab-quvvatlab qo'yish esingizdan chiqmasin.